Bilasanmi, D vitamini bu shunchaki depressiyaga qarshi vitamincha emas, balki suyaklaring uchun haqiqiy sement. U bo'lmasa, skeleting yozgi hovlidagi eski darvozadek chil-chil bo'lib ketadi. D vitamini kalsiy va fosforni so'rib olishga ichakni majburlaydi. U bo'lmasa, sen sutni litr-litr ichsang ham hammasi bevosita unitazga ketardi. D vitamini bilan esa kalsiy suyaklarga yetib boradi, ularni zichroq, qattiqroq va mustahkamroq qiladi. Agar u yetishmasa, osteoporoz, suyaklar pechenyadek mo'rt bo'lib qoladi. Oddiy yiqilib tushsang ham sinib ketadi. Bolalarda raxit kasalligi bo'ladi, kattalarda esa uzluksiz sinishlar, bel og'rig'i va mushaklar kuchsizligi boshlanadi. Va bu shunchaki oddiy narsa emas. Son suyagi sinishidan o'lim darajasi 30-40% ga yetadi. Hamma bitta vitamin yetishmasligidan. Bundan tashqari, D vitamini immunitet va gormonlarni ham boshqaradi. U bo'lmasa, sen faqat kuchsiz emas, balki toliqib yurasan, kayfiyating yomon, o'zingni ovida his qilasan. Normal darajada esa energiyang ko'tariladi, bo'g'imlar yengil harakatlanadi, mushaklar zo'riqishni ko'taradi. Xo'sh, D vitamini qayerda? Avvalo quyosh, undan keyin baliq, tuxum va jigarda. Maslahatim, avval analiz topshirib, keyin ol, ortiqchasi kerak emas. Aks holda kalsiy noto'g'ri joylarga yig'ilib qoladi. Ko'proq ma'lumot uchun Telegram kanalimga obuna bo'l.